Esingizdan rosa olgisi keluvdi. Anaqa ayting, standart. Bittasida ko'ruvdingizda, man ham shunaqa olmoqchiman, manga topib ber, заказ qilib ber dedingiz. Esimni aralashtirib yuboring. Nima ekan? Esingizda yo'q. Qachinchi? Swarovski. Yo'q. Oching. Haliyam bilmayaptilar. Voy, eslolmayapman. Nima bu? E, Кружка emasmi? Очки. Yo'q. Yo'q, Buni очки keyin uyda berib o'qing. bo'lishdi. Yo'q, Очки yo'q. berib bo'lishdi. Uyda o'qing xatini. Atirmi? Yo'q. Voy xudo, yozuvini ham ko'rmadingiz buni? Oching, mana shu yerda oching. Вообще vohimasmi? Yo'q, unaqa vahima qilmanglar. Yo'q, man uni. Ha, esladim. Yo'q. Ha, nima, to'xtab tur, Voy xudo. ocha qollar, nima ekan? Eslolmayapman, nimaga havosim kelgan. Ana kun, ana unday highlighter. Juda ko'rganimda, ha. Yo'q, Jujubrida emas, Risolatda ko'rganingizda. Yomon, yomon. Hamma kimda nima ko'rsam havosim kelaveradi.